Do'stlarimiz, assalomu alaykum. Bilasizlar, Malibu'da именно mana bu pechka buriydiganlari такой стеклянный. Shunga biz specialni zakaz qilganmiz, как бронеплёнкага o'xshagan narsa yopishtiriladi и qirilmaydi. Monitorga yopishtirilgan, yopishtirilgani bilinmaydi. Pechkalarga ham specialni zakaz qildim, что дальнейшая эксплуатацияда qirilmasdan, chizilmasdan аккуратно turadi. Ho, yopishtiramiz, ko'rib baho berasiz. Do'stlarimiz tayyor bo'ldi, juda ham idealni chiqdi. Qiziqqan, tuning sentriga telefon qildim.